Taqdir siylamadi bizni bor yo'g'i deydilar hozir Yevropada bo'lib turgan Bekzod aka. Qirg'iziston O'shlik Munisaga ataladi. Hikmati bordirki ayrildik bizlar. Yokida men uchun yaralmagansan. Yokida adashib sevishdik bizlar. Shunchaki sen menga atalmagansan. Kechmadim. Taqdirga ko'nikdim xolos. Nahot peshonamga bitilmagansan. Seni shu qo'llarimdan boy berganim rost. Shunchaki sen menga atalmagansan. To'ying aza bo'ldi men uchun go'yo. Oqlimos kiyib ham bir kulmagansan. Nasibim etmadi seni bu dunyo. Shunchaki sen menga atalmagansan. Mana shunday muhabbat masofa tufayli taqdirda bir o'yini bilan ajrashdi.